Mani pulimga kelgan qo'lidagi suvi ichsam singlim, yo singlim ichsam hozir aytadiki, anaqa hammadan tegdi, ichmagin, hozir shundan irganasan mandan iflos. Manga ichasanmi? Ha? Ko'rdinglarmi singlimni oqibat darajasini? Oyog'idagi tapichkasini ham o'zim olib berganman. Boshqa заколка sini ham dirdim, lekin boshqa заколка sini o'zi sotadi-yu. Uni ham endi aytolmadim o'shani. O'shanisini ham o'zim olib berganman. Lekin aytolmadim videoda hozir. Весь look mandan. Mayda chuydasini aytolmadim. Aytmoqchi edim, tapichkada maydalashuvdim. Yana man ichgan suvdan irganarmish. Ha, qarang. Sevgimni oshkora qilib yurmay, ayt, nechun sen bilan. Old tugmasini yopib qo'yyaptim. Muhammad, nega yopsan, oldin aytgin, bolam? Eshitdinglarmi, qizlar? Madin sevib qoldi Muhammad. Atrini yopgin hammaga, san atrini hidi ekan shundoq. Мужик o'g'lim. Faqat ozgina adashyapti. Ozgina emas, ko'p. Hali ne qizlarni yo'q qilaman Muhammad, hayotingda tanlab tanlab bolam. Yurganingni olib bermayman deyman ba'zi qizlarni, yigitlarni Man orasiga o'xshab. tanlayman. Ma ana qaniydi? Ma aytgan qizni olasan deyman. Hijobda bo'lishi kerak deb shart qo'yaman keyin, a? Ha, anaqa yurganingni olib bermayman. Hijobda bo'lsa beraman deb shart qo'yaman. Yaxshi qiz bo'lsa yurarmidi? Gaplasharmidi? Keyin o'g'limni xonasiga kamera qo'yaman. Ba'zi onalarga o'xshab. To'yida tort yediradi. Shunaqasi. Tort alohida tema. Womanni qizlari mana shunaqa dam oladi. Sizlarga hozir bizni dam olayotgan dachamizni qisqagina room tour qilib beraman. Qizlar kirib dabdala qilib yoyib chiqishmagan bo'lsa albatta. Kirishimiz bilan shunaqa qo'limiz bor ekan. Kurtoycha, mana bizni anaqa bizani zamizdan ilhomlangan manimcha bizani. Xullas, bitta o'tiradigan qizlar bilan qo'limizda qizlarimiz uchun. Bizani qizlar shunaqa zo'r ishlashgani uchun shunaqa zo'r damlarga loyiq, to'g'rimi? Nima deydilar? Chunki yangi sezonda men bularni bitta ishlataman. Shuning uchun hozir birinchi dam oldiring. Men bitta cho'milish uchun, voy, men gap qo'yishganmi desam, mana. Voy, voy. Kompyuterni zonada qarang, janjal qilmang, hech qanday kompyuter o'ynayman deb. Sinfdoshlarim chaqirib, kompyuter o'ynayman, sinfdoshlarim chaqirib, bolalar chaqirish mumkin emas. Mana bu yonlarga sivilizatsiya lyustrasini qarab, voy. Mana bu o'tiradigan joyligi, jakuzilari, terrasalari. Bu yerda ikki etaj, ikki etaj shunaqa karavotlar bor ekan. Ana. Bu yerda ikkitali ekan. Mayli. Спальня ekan bu. Mayli, chiqamiz bu yerdan. Qo'shtirlarning qanaqa ekan ko'rib oling. Bu yerda свет yo'q ekanmi? Свет ga to'laganmiz, yo'q edi. Voy. Voy, nozik спальня joylashib. San bermayman bo'lsa, voy, voy, yo'q. Yo'q, anaqa sanchi mana qizga tushadi bular. Kichkina san deb. Ana, bu yerda endi terrasasini ko'ramiz. Salma qilsam, bu yerda romantika qilib. Hozir hamma qizi so'zdan kirib qotdi. Uchta шустрый birga ko'rsatamiz. Hozir uchta шустрый tepaga chiqib to'xtab, deb qo'yib oling. Tepaga chiqib. Men ularni boqmayman hozir. Bizada Oblada, da, da, obladu, du, du, what do? Anta, anta hamma qizlar, mana hamma qizlar anta ovqatlanayapti. Mana shu uchalasi idish yuvadi. Hamma narsani yig'ib, idishni mana shu uchalasi yuvadi. Yuvayotganini ham sizlarga qo'yamiz kadrni.